hadis, dişkiden bu işler bilimi gelirler. Bu otomatiklerin terbiyesinden bu nasıl? İnsan sabırlı olsa, intirse, elbette şimdi erişerken. Orta izmi ilse, Rumi'ni hacge, bir duası Mekke kadar anılır. Her bir kasıpta uzun hayat tarzı var. Hayat tarzı bulmasa, o hiç kaçan kasıp iyası bulanmıyor. Aleyküm assalam, aleyküm assalam. Aleyküm assalam, kalesle? Yaşayarak. Hop, atıyız mı? Said Ekber. Said Ekber, siz atıyız. Davran Bek. Davran Bek. Assalamu aleyküm. Aziz Ali Tomaşa Bin, bugün biz Tomaşa Ensemble'nin mehmanımız. Tomaşa Ensemble'nin cüdeyem kub, televizyon orkali, katta katta konsertlerde, müstakillik, Navruz, katta katta spektakillerde Tomaşa kılamız ku. Lekin ularını uzlarını her konu aşırı ustazları bilen böyle deyken maşk cerayollarını kursatış için bugün bir yerge geldik. Doğru mu? Doğru. Hani indi aytinglar, bu yerde nimasi sizga yoqadi? Menga bu yerde aktyorlik mahorati yoqadi. Xo'p. Va ashula aytish yoqadi. Xo'p, aktyorlik mahoratini kim o'rgatadi? Aktyorlik mahoratini Malvina Ruziyevna ustozimiz o'rgatadi. Sizga nima yoqadi? Menga vokal yoqadi. Vokal yoqadi. Vokaldan kim o'rgatadi? Laziza opa. Laziza opa, yaxshi. Endi Davronbek. Mana sizlarga o'xshagan yosh bolalar bor-a, maktabda birga o'qiysizlar. Lekin ko'pchiligi ko'p vaqtini nimada o'tkazadi? Telefonda yoki bo'lmasam kompyuterda o'tkazishadi, to'g'rimi? Undan ko'ra sizlarga o'xshab qatnashsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Nima degan bo'lardi sizlarga? Tavsiya bergan bo'lardi, teatrga kelishligini. Bu yerda hamma bilan do'st bo'lasiz. Xo'p, sizchi? Har shaharlarga boramiz, aylanamiz. Aha, yaxshi. Endi qanaqa spektakllar qo'ygansizlar bu yerda? Ma'rifat nuri. Ma'rifat nuri. Ma'rifat nurida siz o'ynaganmisiz? Yo'q, men maqom ashulasini aytganman. Malajiz, qaysi ashulani aytgansiz? Hayyoring man hayyora. Giryoling man hayyora. Oyora. Malajiz. Ana endi bizani kim kutib turibdi? Ustozimiz. Ustozingizlar. Nodira Qurbonova. Assalomu alaykum. Nodira. Assalomu alaykum. Bugun sizni oldingizga shu bolalar qanday qo'shiq aytishar ekan, qanday raqsga tushar ekan, shuni ko'rgani keldik. Ko'rgani ham keldik, ham tomoshabinga ko'rsatgani keldik. Uchrashuvlardan mamnun bo'lib qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Albatta. Mana teatr yuringlar. Garderobdan boshlanadi deyishadi. Stanislavskiyning mashhur iborasi bor. To'g'ri, to'g'ri. Shu bizada ham mana antiqa garderobimiz bor. Mana bu kichkina jajji bolajonlarga mo'jallangan. Bu safar kattaroqligi, bu yana kattaroqligi. Ko'rdingizmi? Bu ham e'tiborga olingan. Chunki kichkinalamda cho'zilib nima qiynalmasin deb hamma sharoitlar ularga yaratganmiz. Endi mana bizani ajoyib foye bor. Mana siz ham kirib keldingiz. Mana shu juda bizani dizaynerlarimiz did bilan mana shunaqa ertaknamo saroyi yaratishdi bolajonlar uchun. Avvalambor prezidentimizga mana shu bolajonlarimizga shunaqa sharoitlar, ularni ma'naviy rivojlanishiga sharoitlar yaratib boshqa davlatlardan kelgan mehmonlar doim hayratda ketadi. Mana yaqindagina prezidentimiz tashabbuslari bilan 100 ta rossiyalik bolajonlar kelib dam olishga kelishdi. Kam ta'minlangan bolalar bizga konsert qo'yib berdik ularga. Ular ham hayron bo'lib, shunaqa teatr bor ekan deb xursand bo'lib ketishdi. Bolalar ham menimcha u bolalar ham ko'nglini topgan bo'lsa kerak. Juda ham ular do'stlashib, juda gaplashib Nodir opa qanaqa spektakl ko'rsatdinglar o'shanda? Biz spektakl emas, konsert ko'pincha. Konsert ko'rsatdik.
tomoshabinlar avval mana shu foyega kirib keladi. Bizani foto zonamizdan boshqacha folklor, biz ko'p folklorni ishlatamiz o'zimizni musiqalarda. O'shaning uchun albatta millilikdan ajralmaymiz. Bu tomoshani birinchi ochilishidan mana 88-yil biz qadam qo'ygan bo'lsak, ilk qadam. Mana 36 yil bo'ldi tomoshani tashkil topganiga. O'sha yillar mobaynida albatta biz folklordan, shu xalq ijodidan ajralmadik. Bolajonlarimiz doimgidek tayyor turibdi. Olishyapti. Sog' bo'lsin. Alaykum assalom, alaykum assalom, Nodira opa. Bu bolalarimizni, qizlarimizni televizor orqali ko'p ko'ramiz. Katta-katta bayramlarda, mustaqillik, Navro'z bayramlarida sizlarning mehnatlaringizni hammasini chiroyli qilib ko'rsatish nafaqat menga, balki mana shu oldinglarda turgan mana shu tasvirchi akalaringizlar bor, mana ko'ryapsizmi? Mana operatorlar, kamerada mana chiroqchi, mana ovoz rejissyorlar, hammalarining mehnatlari bilan. Bilasizmi? Biz har bir tomoshabinni mana shu foyada kutib olamiz. Biz mana shu foyada har bir spektakldan oldin kichkinagina konsert ko'rsatamiz. Qani endi o'sha konsertdan bir lavha ko'rsatasizlar? Albatta, qani. Teatr sehrli maskan, hayotga tushadi qadamim bosgan. Sehrli maskan, teatr ajoyib olam, hamma tomoshalar yoqib yuboram. Ajoyib olam, teatr. Marhamat, mana hozir mana shu vokal xonasiga ketyapmiz. Yo'l oldik. Ovozi chiqib turibdi. Bolalar mashq qilishyapti. Mana e'tibor bersangiz, bu vokal xonasida ham mana skripka kaliti. Bolalarga bu ham qo'shimcha tasavvur. Ya'niki siz bu vokal xonasi yoki bu xoreografiya xonasi deb yozib o'tirmaysiz? Yo'q. Mana shu element bilan tushunarli bo'ladi bu qaysi xona. Marhamat, kiramiz. Yurila. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz otingiz nima? Abdulaziz otingiz. Siz otingiz nima? Zakiya. Zakiya asal qizim. Sizni kichi? Muslima. Muslima. Voy, asal necha yoshdasiz? 6. 6 yoshda. Sizni ismingiz? Malikaxon. Malikaxon necha yoshdalar? 5 yosh. 5 yoshda. Mana bizada tomoshada kichkinaligidan o'sgan o'zimni shogirdlarim hozirgi kichkintoylarga yordam berib, darslarga kirib, mana Humoyunbek, Sanjarbek ham kichkinadan bizada katta bo'lgan. Ovozimizni sozlab olamiz avvala, qo'shiqni aytishdan oldin. Tilimiz yaxshi, tez ishlab, nutqimiz rivojlanishi uchun bizada toma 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 tomosha degan mashqimiz bor, yaxshi ko'rasizlar. Qani nafas olib. Qani sizga ko'ringiz. Toma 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 tomosha. Muslima. Toma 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 tomosha. Malika. Zibo. Yo'q, sen doim shoshasan. Shoshma. Taklar. Balandra, et, tozaroq. Yaxshi, a? Yaxshi. Qani, endi ashulalar, anu bolalik zavqqa ashulasini aytib berishsin. Yeah.
bolalar bor. Qo'ynagimi? Aha, Malika xon. Ketdik. Mamla qilib. Qo'yla qara. Kulib. Ayla, ayla. Qo'ling bilan. Первый раз здесь, мы не успели. Радия. Бранча. Бранча. Хэль. Бакрамыз! Бакрамыз! Койлагим, койлагим, писан келагим, похоже, койлагим, Hozir mana aktyorlik mahorati dars o'tyapti. Mana eshikka e'tibor bering. Bu yana shu o'zimizni tragediya va komediyani ifodasi ko'rsatilgan maskalari. Kirsak bo'ladimi? Bo'ladi, marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum. Hozir bu bizani aktyorlik mahorati darsini bizani hurmatli Malvina Ruziyevna ustozimiz olib boradilar. Hozir mana ko'rdingiz kichkina lavha, bu etyudlar. Qancha til ko'p bilsa bola yaxshi. O'shaning uchun hozir mana Malvina Ruziyevna ham ko'p mana individual har bittasi bilan alohida shu tilni rivojlantirish uchun ham o'zbek rus tilida endi nimalar she'rlar, mashqlar o'tib, ularni juda ko'p vaqtimiz o'tyapti shu tilga. Hozir bolalardan birortasidan mana Nodira opa tili she'r eshitsak bo'ladimi? Ha, albatta. Haftaning 5 kunida maktabimga boraman. Chorshanba va shanbada tomoshamga shoshaman. Taekvondoni unutmayman. Axir o'g'il bo'laman. Faqat ba'zida kaltak ham yeb qolaman. Men shunaqa aqlli, sal topalonchiroqman. Katta bo'lsam albatta prezident bo'laman. Tulki o'rmonda yashar ekan. Sayr qilishga chiqqanda qarasa qushni ko'rib qopti. Qushni tutaman deb sekin
daraxt orqasida poylab turgan ekan. Bir sakragan ekan, qush uchib ketibdi. Tulki budun ichiga tushib ketibdi. Oqilli qiz bo'lsin deb keldilar xola. Ammam ismimni Muslimaxon qo'ydilar. Katta dodam, to'lg'inch farzand o'ziman. Barcha ishda ko'makchi. Xafa qilib qo'ysa, bulbulaman arasi. U Karima zubi chuda. Парень хвастает повсюду. Спорим, я быстрее всех разгрызу большую. Yapsınmı Alişircan? Bana bu yerde hazır aşırı tıbılı yaptı. Bana Akramcan, Zülfikar Yedisi'yorumuz. Hazır. Ana, biz anı cüde tacribeli avaz rejissorumuz Akramcan İbadullayev. Bana bu toplamını hazır papurini, biz anı klasik bo'lib ketgan vatanparvar qo'shiqlarimizdan bolajonlarimizga aranjirovkasini o'zlari qilyaptilar. Akrom aka Ubadlayevni juda yaxshi bilamiz. Juda qancha kinolarga muzika yozganlar, qancha-qancha xalq artistlariga qo'shiqlar siz bilib olib kelasiz shekilli bu yerga. Albatta, endi nima dedi biza o'rganganmiz, shunaqa bir yuqori planka deymiz, olib, chunki bolalar uchun juda mas'uliyat bilan ishlaymiz. Chunki bolalar yaxshi professional namunada tarbiyalanishi kerak. Yaxshi narsani eshitib, yaxshi narsani ko'rib, bularni ham didi rivojlanadi o'shanga qarab. Yaxshi musiqalar eshitadigan bo'lib qoladi. Nodir opam bilan biz bir 20 yil oldin xuddi shunaqa papuri narsa qilganimizda o'sha ish menda bir qalbimda qolib ketgan edi. Shunaqa narsalar bo'lsa yana bir ijod qilardim, bir narsalar yozardim. Umuman bolalar bilan ham bir ijod qilgan, bir qanaqadir o'ylangan ijodiy bir fikrlarim bor edi. Shularni endi amalga oshirish niyatidamiz, nasib qilsa hali. Ovoz tanlashda ham baribir siz katta e'tibor berasiz-da. Va endi bolalarning ovozi o'zgacha, bilasiz, mutatsiya paytigacha, to'g'rimi? Ma'lum notagacha borish mumkin, ma'lum notadan o'ta olmaydi. O'sha borada sizni baribir katta mutaxassis sifatida bularni alohida-alohida tanlashingiz katta ahamiyatga egami deyman-da. Menga deyarli hozirgi shu paytgacha bo'lgan ijodlarimizda bolalar ham, qizlar ham hammasi qo'shiqlarni yodlagan, bir ikkita ijroda tayyor qilib aytib bera oladigan professional xonandalar darajasida kirib keladi studiyaga. Tayyor bo'lib keladi sizga. Ha. Studiyada endi mana shu bugungi bizani O'zbekistonga, hattoki O'zbek estradasiga kerakli bo'lgan hamma uskunalar, aparatlar bor, hamma narsa yetarli. Mazah qilib ishlayapmiz. Siloy bo'lgan seni O'zbekiston. Mana hozir xoreografiya darsiga kiramiz. Nodir opa juda ham havasim keldi. Aynan mana shu joyga juda chiroyli-chiroyli suratlarni ham ilgan ekansiz. Hozir men bir ko'rib keldim. Eng katta boyligingiz ham mana shu yerda bo'lsa kerak. Albatta, bu ham bizani
tariximiz. Dan bir eng yorqin namunalar shu yerda joylashgan. Mana bu ilk qaldirg'ochlarimiz. Mana bu yerda bizada mana ikkita bo'lim bor. Tomosha teatr va hozir mana yana bir yildan beri tashkil qildik tomosha raqs. Raqs bo'limi. U xoreografiya hamma o'quvchilar o'tadi, lekin tomosha raqsda ko'proq shu xoreografiya darslari bo'lib, hamma bizani spektakllarda shu qizlarimiz qatnashib, boyitib beradi tomoshamizni. Bizani shu tomosha raqs bo'limini Firuzaxon Saliqova boshqaradi yordamchilari bilan. Marhamat. Firuza opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Salomatmisiz? Shuncha yil mana katta-katta jamoalarda ansamblda ishladingiz. Bolalar bilan ishlash qanaqa sizga? Bolalar bilan ishlash menga qiyinchilik qiyin emas, qiziqarli. Chunki bolalar beg'ubor bo'ladi. Keyin mana aytgan elementlarni, aytgan harakatlaringizni darrov ilib olishadi, bolalikcha ilib olishadi. Keyin ular ular bilan ishlash men uchun zavqli, ular samimiy bo'lishadi, beg'ubor bo'lishadi. Oson ular bilan ishlash. O'zbek raqsida qancha raqs maktabi bor, ularni ham o'rgatamiz. Farg'ona, Buxoro, Xorazm raqs maktablarini o'rgatamiz. Surxondaryo raqs maktabi. Xullas, zerikishga vaqtingiz yo'q. Yo'q. Bu bizani tomoshabinlar zalimiz. E'tibor bersangiz, bizada juda akustika o'zgacha, juda hammasi e'tiborga olingan. Chunki bolajonlarning ovozi unaqa baland chiqmaydi albatta. Professional aktyorlarga o'xshab. O'shaning uchun biz albatta e'tiborga oldik. Bizani zalda akustika yaxshi bo'lishi uchun betta ko'p professionallar ishlashdi. Mana shu akustikalar bo'yicha menimcha o'zingiz qandaydir bir ko'rsatmalarni bergan bo'lsangiz kerak. Nafaqat o'zim, albatta mutaxassislar, eng birinchi o'rinda albatta umr yo'ldoshim Akbar aka Qurbonov. Chunki ular bu sohani mutaxassisi. Tomosha ham mening farzandim. Chunki men uni o'zim yaratganman. Ham o'zimni farzandimdek uni boqaman, uni rivojlanishiga butun vujudimni beraman va albatta mana agar uydagilarim qo'llab-quvvatlamasa bu ishlar bo'lmasdi albatta. Ko'p yillardan beri siz mana shu katta-katta bayramlarni, ayniqsa prezident archalarini Turkiston saroyida o'tkazardingiz. Hozir mana adashmasam 3-4 yil bo'ldi, mana shu sahnada mana shu yerda o'tkazyapsiz. Nechi kishilik bir tomosha zali? Bu tomosha zalimiz 377-ta tomoshabin uchun mo'ljallangan. Har bitta mana e'tibor bersangiz, har bitta o'rindiq ham o'ziga bir boshqacha qulay. Mana bu ham hammasi e'tiborga olingan. Hamma zalni ham rangi qarang. Hammasi bir ochiq ranglarda. Bizani bolalarimizni beg'ubor ko'ngillariga o'xshagan soflik ramzi. O'ylaymanki, bu teatr hayoti yana ham porloq bo'ladi. Yana ham ko'proq tomoshabinlarni qamrab oladi va hamma kelgan tomoshabinlar ham o'zi bir mantiqiy oziq olib ketadi. Komanda bo'lmasa yaxshi ma'noda hech nima qila olmaysiz. Meni juda kuchli komandam bor. Baletmeysterlar, rejissyorlar, pedagoglar hammasi o'zi bor kuchini shu bolalar bilan ishlasam
o'zi oson emas. Kim yaqaro borsak bo'ladimi? Ha, albatta. Qanaqa ajoyib qo'shiqlar, juda ajoyib qo'shiqlar. Juda ko'p bizani. Bu endi klassik asarlar bizani. Mana bizani san'atkorlar yaratgan. Hozir baletmeyster mana men tanishtirasmi? Albatta. Mana Barnoxon Ergashova bizani bosh baletmeysterimiz teatrdagi. Shu mana ko'p yillar bulla biz mana bu bolalarni sahnaga olib chiqib, mani hamkasbim. Yordamchisiz. Bolalarni juda ham yaxshi ko'raman. Hammalarni birdek yaxshi ko'rasizmi? Hammalarni. Hammasi bir xil mehnat qiladi, bir xil bizani mehrimizni qozonadi. Ham u bizani sag'al urushganimizni ham bir xil eshitishadi. To'g'rimi bolalar? Ha. Bularni bilan kelishib olganmiz. Men urushganda xafa bo'lasizlarmi? Yo'q. Yo'q dedi. Farruh akaga o'xshaydimi men bu bola? Yastaraus. Men kimga o'xshaydi? Kimga o'xshaydi desam? Farruh azgina hamma obrazlarni. Alisherjon, hali surprizlarimiz tugamadi. Bizani oltin sandiqchamiz bor. Uni ko'rmay ketsangiz, noto'g'ri bo'ladi. Alisherjon, labayoppa. Boyagi tillo sandiq deganim, mana bu ulkan mehnat natijasida qo'lga kiritgan yutuqlarimiz, mukofotlar, shu yerda mukofotlar eslatib turadi. Bizaga mana xalqaro festivallarida bo'ldik bolajonlarimiz bilan. Bu yil aprel oyida Dubayda juda nufuzli festival bo'ldi. Grand Dubai festival degan. Biz eng yuqori mukofotni, Grand Prix mukofotini olib keldik. Mana bu mukofotimiz bu yerda. Va eng yangi mukofotlardan mana iyul oyida bolajonlarimiz Xitoyda Tianjin shahrida xalqaro festivalida u yerda eng excellent team degan eng zo'r guruh komanda, eng zo'r komanda degan mana yutug'ini olib kelishdi. Bolalar, endi Xitoyda bu yil 5-chi marta shu festivalda bo'lganimiz. Ular juda yaxshi ko'radi bizani. Ularda 3 yilda bir marta bo'ladi, lekin ular har gal bizani albatta astoydil chaqirishadi. Ishonaman, bizani bolalarimiz pastga tushmaydi, doim yuqoriga intilib, hamma mana davlat tadbirlarimizda, bayramlarimizda chiqishlarni yana ham yorug'roq, yorqinroq qilib bajarishga harakat qilardi. Nodirapa, endi sizni oldingizda maqtash deb qabul qilmayman. Bu so'zlarimni to'g'ri qabul qilasiz. Bu yerda sizning mehnatingiz katta. Nimaga desa, mana siz rejissyorsiz, siz ijodkorsiz, siz katta bir mutaxassissiz. Qaysidir bolalarga onadirsiz, qaysidir bolalarga buvijondirsiz, mehrli, suyukli buvijonsiz. Nodirapa, hech ham charchamang, hech ham. Faqat sog' bo'lib yurishingizni istaymiz. Hammamiz. Albatta, men ilk bor shu bolajonlarimizni istiqbolini, kelajagini bir shunaqa bir ertakdek tasavvur qilaman. Chunki bular uchun hamma mana mehnatimiz, qancha bizani harakatlarimiz menimcha bu qolmaydi hech qachon. Albatta, bular yaxshi inson bo'lishadi. Va yana fursatdan foydalanib, albatta bu bitta meni
harakatlarim, bitta meni mehnatim, g'oyalarim deb ayta olmayman. Komandada katta gap bor. Albatta men ishonaman, meni orqamda bo'lgan, mana men bilan doimiy fidokorona meni komanda a'zolarim. Ularga ham men xohlardim. Doimo shu bizani qilgan mehnatimiz natijasi doim oliy bo'lsin. Ular ham sog'omon bo'lishsin. Hamma charchashmasin shu bolalarni tarbiyalashida. Hammamiz eson-omon mana shunaqa bayramlarda uchrashaylik. Rahmat, Nodir opa. Sog'-salomat bo'ling. Bayramlarda ko'rishib turaylik. Albatta. Rahmat. Shonaman.